Sovuq suv ichsam onam urardi, dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, qilsam yugurib otam kelardi, bir erkalab o'pardi, qilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlar, burchakka bekinib devorga chizardim, o'yinchoqlarim faqat buzardim, yangi yilda kun bo'yi archa bezardim. O'sha eski bog'cha, opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi, lekin baribir qochardim, befoyda ushlash, hech kimga yoqmasdi обед da uxlash. Hamma yasardi pistolet буханка dan, bekinmachoq o'ynaganda qochardik bir chekkadan, o'ynardik don don ziki bitta chertkidan, varraklar yasardik aygen paketlardan. Hayajonli xotiralar maktabda ilk kun, tayoqcha chizishni o'rgandim uch kun, ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib assalomu alaykum. Har kun tayyorgarlik alifbe bayrami, a harfi tushganda she'r yodlagani, qizlar salonga ilk bor kirgani, onalar pul yig'ardi video chaqirgani. Sinfdoshim edi birinchi sevgim, hozir ham qiziq goh kelar ko'rgim, o'sha onlarni kelar qaytargim, sog'indim bugun yoshligim. Futbol o'ynardik chiqib o'qishdan, darvoza bo'lardi yarim tag'ishdan, charchab esladim bugun chiqib ishdan, o'ynarman ertaga bo'shab tashvishdan. Vaqt tez o'tarkan ulg'aydigancha, ko'rsatdi onamni oqargan sochi, oqlayman otamni hamma ishonchi, ishladi bizlar uchun charchagancha, hech biri sevmadi onam sevgancha, hech kim berolmadi otam bergancha, ko'p adashdim tushunib yetgunimcha, turing yonimda dunyo turguncha. Bolalik zo'r bo'lardi, sovuq suv ichsam onam urardi, dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, qilsam yugurib otam kelardi, bir erkalab o'pardi, yiqilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlar, devorga chizardim, turing yonimda dunyo turguncha. मैं भी चाहता हूँ कि मेरी बेटी कहीं और जाएगी, वहाँ पर ध्यान हो। और अब ये सब 2 महीने से प्रेग्नेंट थी। Natija bo'ladi. Pulini men beraman. Odamlarni Boy, kasal, doktorlar hammasi rasvo, kambag'alni joni og'risa albatta jim tur. Inson foniy dunyolar qimmat, maqsad sotuvda badan baqa o'ylab qolaman ikkinchi olam, oltin yonimcha och odam, cho'ntak bo'sh bo'lsa bosma qadam, mensimasdan qarar ko'zlaridan. Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? O'ylab qolaman o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha och bu odam, cho'ntak bo'sh bo'lsa bosma qadam, mensimasdan qarar ko'z xirdan. Sezmay qolaman aldaydi odam, qo'rqmaydi harom non yer hiyladan, maqsad sotish hatto sotuvda badan, tavba qil qo'rq Alloh taftidan. Unutma ey inson bu foniy dunyo, bo'lma razil tushdamassan bu ro'yo, o'ylaysan hammasi yaxshidek go'yo, sen sabab yo haq yo nohaq bu dunyo. Tuzilgan shunaqa qora dastur, piyodasan yo'qmi mashina ozgina pastur, boy kasal bo'lsa doktorlar hammasi g'amxo'r, kambag'alni joni og'risa navbatda jim tur. Yo bo'lsa bo'ldi bitta yangi iPhone, o'tdi vaqt maqsadsiz doim birga shayton, qora jenta 3-4 so'm pul ol senga maydon, tulki bo'ri ilon o'zi shularmi hayvon? Yo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Tan olaman ko'p narsa bog'liq pulga, suzmayman mayli qarshi oqimga, kechib ketdi bir chaqa deb og'ir botdi dilga, bor bog'liq narsalar pulga emas ko'ngilga. Aytaman bitta gapni o'sha boy zo'rlarga, savol javob bitta joyda sen va pulga zorlarga, sevgandim berishmadi do'stman qora tunlarga, yor yor bilan ketdi qasri borlarga. O'ylab qolaman kech ol dunyoga. Ko'cha o'chib odam, cho'ntak bo'sh bo'lsa, bosma qadam. Yor bilan ketdi isqirdan. Shunchalar qimmat, shu pulsiz zulmat. Oylik eng ulug' ne'mat, yo'qni inson qiymat. Dunyo.